Bo'lmadimi? Ha, xo'sh, kelsin, tezlashtiramiz. Shefim, bugun kech emas bo'ladimi? Ko'ramiz. Ustoz, men keldim. Qayerda yuribsan, shogird? Mana ham qimmat ekan, ey. Ustoz, hozir ko'rib bering. Ha? Sen qilolmaysan. Qani? O'la. Ha, shogird odam charchadi. Hamma ish men qilaman. Ovqatni ozgina ozgina. Qani shogird, olchi. Yo'q, men tushunmayman. Ol, ol, ol. Qanaqa bo'ladi? Oltisi ichverasanmi? Voy, sevdan qo'y. Ayaqari mana olib chiqing qayerda keyingi. O'zi bilan nima qilishi, ha? Aytgin, osalarga kraskalar pulni bermagan. Biror haq tez chiqarganligi tushundingmi? Usta, hech qanaqa ish qilmabsizlar-ku. Qo'shni kraska pulini berardi. Nima? Haqqimizni bermaysizmi? Yo'qol. Sani pul olmadik. Yotaman bilan oldim. Ye, kimdan o'rganding buni? Sizdan.